Bu mebelimiz limited edition, bor yo'g'i 3 ta dona kelgan, boshqa hech qayerdan topolmaysiz. O'sha 3 tadan bittasi sizniki bo'lishi mumkin. Agar siz hammadan ajralib, hamkorlaringizni oldida hurmatingizni yana oshirmoqchi bo'lsangiz, menimcha, bundan boshqa tanlov sizga to'g'ri kelmaydi. Komplektimizning 70% кожа bilan qoplangan, stolimizni usti to'liq кожа dan. Qolgan qismi qimmat, sifatli, крашеный MDF dan tayyorlangan. Pullaringizni hamda hujjatlaringizni xavfsiz saqlashingiz uchun mebelimizni yon qismida seyfi ham bor. Eng qiziqarlisi, bu seyf sizni отпечатка ngiz bilan ochiladi. Buni o'zimiz заказ qilganmiz. Undan tashqari 2026-yildagi eng zamonaviy dizayn ham shu hisoblanadi. Shuningdek, кожаный stolimizda alohida chiroyli bekitilgan rozetka qismi ham bor. Komplektimizning burchaklari aylanma qilib ishlangan. Bu sizga xavfsizlik va qulaylik beradi. Siz buni olib ketishga ovora bo'lmasdan biznesingizni rivojlantiravering. Limited edition hisoblangan bu komplektimizni biza o'zimiz yetkazib beramiz.